Ala unabbi'ukum bi khayri a'malikum wa azkaha 'inda malikikum. Malikning huzurida, Allohning huzurida amallarni eng yaxshisini aytaymi? Allohning huzuridagi eng yaxshi amal qaysi birligini aytaymi sizlarga? Shuni xabarni beraymi? Wa arfa'iha fi darajatikum. Allohning huzurida darajangizni ko'klarga, yuksaklarga ko'taradigan, darajangizni yuksak qiladigan, ko'taradigan amalni aytaymisizlar? Wa khayrun lakum min infaqiz zahabi wal wariqi. Oltin va kumushlarni to'kib sochib sadaqa qilgandan ham ko'ra yaxshiroq bo'lgan, xayrliroq bo'lgan amalni o'rgataymi, ko'rsataymi? Wa khayrun lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqahum. Dushmaningga yo'liqqanda u bilan jang qilishliging, jihad qilishliging, g'azotga chiqishligingdan, jangga chiqishligingdan da ko'ra xayrliroq, savobi ko'proq amalni senga o'rgataymi, sizga o'rgataymi? Qalu bala, aytishdiki, albatta ya Rasululloh, ayting, nima ekan u? Xo'p, Allohning huzurida eng go'zal, eng yaxshi, yuksak amal bo'lsa, Allohning huzurida darajamizni ko'tarsa, oltinu kumushlarni infoq qilishdan, sadaqa qilishdan yaxshi bo'lsa, Allohning yo'lida jang qilishlikdan da ko'ra yaxshi bo'lgan amal nima ekan? Ayting ya Rasululloh deganda, zikrulloh degan ekan. Allohni zikr qilish, Allohni eslash, Allohni esdan chiqarmaslik, Allohni buyurganini qilishlik, Alloh qaytargan narsalardan qaytishlik. Alloh meni ko'rib turibdi deb yashashlik, Allohga bog'lanishlik, Allohni har bir buyurgan amallarni bir lahza ham bitta donasini ham qoldirmasdan amalga oshirishlik bu zikr bo'lar ekan. Mana shu narsa hamma narsadan afzal ekan. Jang qilishdan, jihad qilishdan, g'azotga chiqishdan, hamma oltin kumushlarni chochib sadaqa qilishdan ham bu yaxshi ekan. Bu uchun insondan ko'p kuch yo bir mablag' yoki bir pul, bir katta vaqt ham talab qilinmaydi. Subhanalloh deyish qiyinmi? Har ikki gapni orasida palon, piston, JP deb so'kib gapiradigan odamlar bor, to'g'rimi? Esini tanigandan umrini oxirigacha milliard marta shu gapni ishlatadi. Siz tilingizni shunga o'rgating. Subhanalloh. Mashaalloh. Alhamdulillah. Allohu akbar. Astag'firulloh. Men Makkaga, Saudiyaga borganda bitta narsani ko'rdim. Menga juda yoqqanda shu narsa, nimada katta avtomagistralda ketayotganingizda yo'llarda uzoq Makka bilan Madina o'rtasida yurganda yoki Makkadan Jiddaga yurganda umuman ko'chalarda yo'lda znaklari bo'ladi, yo'l belgilari. Keyin palon joy, piston joy, joylarda oti bo'ladi. Sochim qarshi, qamashi, chiroqchi, palonchi, pistonchi, jonboy deb kelaveradi yozuvlar. Nasilini punktlar kirganda. Shunaqa znaklar qilinganda, u joylarning nomi ham bor, ora-ora-ora-orada shu Allohu akbar deb yozib qo'yganda, shopiram yonida o'tirgan odamimda ketayotganda qarasangiz, tilingizni aytmasangiz, qalbingizdan Allohu akbar o'tadi. Qarang. Va ketaverasiz yana subhanalloh deb yozilgan. Kimdir subhanalloh deb yozilgan ekan, subhanalloh deb o'qiydi. O'qimagan odam ham qalbidan shu ko'zi bilan o'tkazadi, subhanalloh deb qalbidan o'tadi. Yaxshi narsa ekan.